bismillahi rohmanir rohim oltinchi dars navbatdagi harf ka, kaf harfe, kaf harfi kaf harfi o'zbek tilidagi k tovushi singari talaffuz qilinadi k ki ku k boshidagi ko'rinish ki o'rtadagi ko'rinish ku oxiridagi ko'rinishlar kam kum kun kay بَكْرُ بَأَكْسُمْ رأو بَكْرُ مَكْرُ كَرْمُ كَنْزُ تَرْكُ كَتَبَ يَكْتُبُ تَرَكَ يَتْرُكُ كَتَبْتُمْ كَتَبْتُمْ أَمَرَكَ أَمَرَ ka amarot ka amarot sukun ka kun tu kun tu mun kin navbatdagi ki harf lam harfi lam harfi ham o'zbek tilidagi l tovushi kabi talaffuz qilinadi la li lu boshidagi o'rta va oxiridagi ko'rinishlar al bal lam lum lan kil nazala lazima kamula anzala alzama akmala akalat akalna akalta akalti akaltu akal akal tuma akal bul bul يا لم لم تزل زل تزل زل يتزل زل متزل زل رحمة حميد شو بلندر استمر